Buni hidi go'zal-ku, bu asal-ku, qayerdan olgansizlar buni? Nima qilyapsan, kasofat? Men shu yoqqa ishga kirdim. Sani kim ishga oldi? Man ishga oldim. Ya, xo'jayin? Bor, ishing qil. A, man Sergelidagi filialda emasman. Ha, Медгородок betonkadaman. Ha, Kelesmosdan kelishcha. Kelavering, o'zim kutib olaman. Xo'p. Xo'jayin, o'g'ilchani uyga jo'natib yuboraylik, ishlamaydi-da. Ha, ishlayapti-ku. Ha, indamang, yosh bola chiniqadi, ishlayversin. Sumalakka o'tin yig'dim. Ya, xo'jayin, ishlamaydi, hozir nimadir deb boshlaydi bu. Uka, halol. Somsa qilibsizlarmi? Yo'q, Jizzax milliy taomlar kayfiga ochganmiz. Ha, borib bitta somsa olib kel menga. Shunchalik tezmi? Bilsangiz bilarsiz.